Tinchlik osoyishtalik bor joyda fayz va baraka, xotirjamlik bo'ladi. Xalqning turmushi farovonlashadi. Ana shunday ulug' ne'matni asrab-avaylash, huquqni muhofaza qiluvchi idoralar qatori barchamizning zimmamizga ulkan mas'uliyat vazifa yuklaydi. Sharafli kasb egalari yurtimizdagi barqarorlikni ta'minlash maqsadida tunu kun mehnat qilishmoqda. Huquqbuzarliklarning oldini olishga, profilaktik tadbirlarning samaradorligini oshirishga harakat qilishmoqda. Toshkent viloyatining Yangiyo'l shahrida ham ko'rilayotgan bunday chora-tadbirlar o'z samarasini beryapti. Mahallalarda jinoyatchilik, ayniqsa yoshlar, ayollar orasidagi huquqbuzarliklarni kamaytirishga erishilmoqda. Shahar ichki ishlar bo'limining tungi saflanishiga bu gal ham tizim xodimlari, sektor boshliqlari, mahalla faollari, yoshlar, keng jamoatchilik vakillari, shuningdek tizimdagi maxsus texnika vositalari, maxsus qismlar jalb qilindi. Birinchi marta emas, bir necha martaba qatnashyapman. Mana mahallamizda 2870 ta aholi, 606 ta xonadonimiz bor. Ota-onalar bilan suhbatlashyapmiz. Yilni boshidan 30-35 marotaba tungi tadbir o'tkazgan bo'lsak, o'tgan yilga nisbatan bu yil 35-40% jinoyatchilik oldini oldik. Kamaydi. Yoshlarni ota-onalari bilan tadbirlar o'tkazyapmiz, tushuntirish ishlari, targ'ibot ishlari olib boryapmiz. Mana jinoyat yo'q joyda baraka ham bo'ladi. Jinoyat yo'q joyda ish ham rivojlanish bo'ladi. Mana mahallamning o'zida 14 ta zavod fabrika bo'lsa, jinoyatchilikka moyil ishsiz yurgan yoshlarni biz ish bilan ta'minlayapmiz. Mana shu yil boshidan buyotgan bo'lsa bir 50 tasini ish bilan joylashtirdik. Buning natijasida ishsizlik ham kamayib boryapti. Ajrim ham mana kamayib boryapti. O'tgan yilga nisbatan 1-2 ta bo'lyapti xolos. Uni ham tushuntirib, yarashtiryapmiz. Yangiyo'l shahar Yangi hayot mahallasida 4000 ta fuqaromiz bor. 438 nafari yoshlardan iborat. 14 yoshdan 30 yoshgacha. Hozirda bizga 17 nafariga yoshlar daftaridan bizga yordam berganmiz. Subsidiya asosida tikuv mashina berganmiz. Kontrakt to'lov yordam berganmiz. Kasb hunarga o'rganishga yuborganmiz. 17 nafar kiritilgan bo'lsa, hammasi chiqarildi, yordam berildi hammasiga. Yashil hudud bizaniki. Jinoyat yo'q. Hozirda 2023 yil jinoyat bo'lmagan umuman. Biz profilaktik inspektori bilan doimiy ravishda biz hamkorlikda ishlaymiz. To'g'ri yo'lga yo'naltiramiz hammasini. Bitta restoran, ikkita kafe bor nazoratimiz ostida hammasi. Tungi reydga chiqqanimizda birinchi shotdan boshlaymiz. Agar shu yoshimiz besabab ko'chada yurgan bo'lsa, tungi vaqt ogohlantirish beramiz birinchi yoshlar bo'yicha. Keyin ertasi kuni uydagilariga borib, tushuntirib, nima bo'lganligini shuni ogohlantirib kelamiz. Tungi yo'riqnomaga asosan vazifalarimizni oldik. Nazorat tadbirlarimiz davom etadi. Asosiy maqsadimiz huquqbuzarlikni oldini olish va jinoyatchilikni kamaytirish. Ichki ishlar vazirining tegishli hujjatiga asosan joriy yilning 20-noyabridan 31-dekabrga qadar jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olishga qaratilgan dolzarb 40 kunlik e'lon qilingan edi. Tungi yo'riqnomada mazkur hujjatning mazmun mohiyati, maqsadi to'g'risida so'z bordi. Ijrosiga e'tibor qaratildi. Tadbirni uyushqoqlik bilan o'tkazish bo'yicha tegishli ko'rsatmalar berildi. Ayniqsa, qizil hududga kirgan mahalla fuqarolari yig'inlarida tungi nazoratni kuchaytirish, aholi orasida keng ko'lamli targ'ibot tadbirlari, tushuntirish ishlarini olib borish zarurligi ta'kidlandi. Shundan so'ng barcha mutasaddi xodimlar maxsus texnika vositalari belgilangan manzillari sari yo'l oldi. Kechki nazorat tadbirlariga jalb qilindi. Shaharning markazi Samarqand ko'chasida tashkil qilingan tadbirda yo'l patrul xizmat xodimlari bilan birga ichki ishlar bo'limining tegishli bo'lim va vakillari, sektor boshliqlari ishtirok etishdi. Tungi vaqtlarda harakati shubhali tuyulgan avtotransport vositalari, undagi yo'lovchilarning hujjatlari nazoratdan o'tkazildi. Yukxonasi saloni tekshirildi. Fuqarolar bilan profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Dolzar 40 kunlik tadbiri doirasida bugun Yangiyo'l shahar ichki ishlar bo'limi hamda huquqni muhofaza qiluvchi turli tashkilotlar bilan birgalikda jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha Yangiyo'l shahar Samarqand ko'chasi bo'ylab tadbir noqonuniy giyohvandlik vositalarini aniqlash hamda avtotransport vositalarini noqonuniy boshqarish, qidiruvdagi shaxslarni aniqlash bo'yicha tadbir amalga oshirilmoqda. Bu tadbirlarimiz doimiy ravishda davom ettiriladi, o'z samarasini bermoqda. Bu kabi tadbirlar shahar atrofi, ichki yo'llarda ham belgilangan tartib asosida o'tkazilishi, unga tegishli xizmat vakillari jalb etilishi ko'zda tutilgan. Shaharda sodir etilgan jinoyatchilik ko'rsatkichlari nisbatan yuqori hisoblangan mahallalar qizil hududga kiritilgan bo'lib, mazkur fuqarolar yig'inlarida aholi bilan yakka tartibda suhbat o'tkazilyapti. Notinch oilalarda istiqomat qilayotgan, bandligi ta'minlanmagan, jinoyatchilikka moyilligi yuqori bo'lgan fuqarolarning ro'yxati shakllantirilgan. Bundan tashqari, profilaktik ro'yxatga olingan
fuqarolar bilan uchrashuvlar o'tkazilyapti. Ularning murojaatlari qabul qilinmoqda. Bandligini ta'minlash choralari ko'rilyapti. Sektor boshliqlarining navbatdagi manzili Lazzat mahalla fuqarolar yig'ini bo'ldi. Hududning tungi osoyishtaligi ko'zdan kechirildi. Qayd etish lozimki, mahalla binosida xodimlar, jumladan profilaktika inspektori uchun ham alohida xona ajratilgan bo'lib, o'zaro hamkorlikda ishlash yaxshi samara beryapti. 1018 ta xonadan 1093 ta oila mavjud. 41 ta ko'p qavatli uylarimiz bor. Obod va xavfsiz mahalla tamoyillari asosida jinoyatchilik va huquq buzilishlarini oldini olish bo'yicha oilalarni o'rganyapmiz. Mana ijtimoiy himoyaga muhtoj fuqarolar bilan suhbat o'tkazilyapti. Ularni bandligi ta'minlanyapti. Kelinglik yordamlar ko'rsatilyapti. Profilaktika inspektorimiz ham albatta juda ham katta yordam ko'rsatishyapti bizga. Bilan mana xonadonlarga kirib, ularni muammosini o'rganib chiqyapmiz. Bizning mahallamiz o'zi qizil hududga kirgan. 17 ta shaxs huquqbuzarlikka moyilligi bor. Ulardan 4 tasi xotin-qizlar. O'shalardan profilaktik ishlar olib borilyapti. Tungi reydlarda qatnashyapmiz. Mana shu reydlar bo'yicha bizning jinoyatchiliklarimiz, huquqbuzarliklarimiz kamaygan. Hududdagi ko'p qavatli uylar oldida sektor boshliqlarining aholi bilan muloqoti o'tkazildi. Fuqarolarning murojaatlari qabul qilindi. O'rtaga tashlangan masalalarning asosiy qismi shu yerning o'zida yechildi. Ayrim takliflari o'rganiladigan bo'ldi. Shaharda servis va xizmat ko'rsatish shoxobchalari soni yildan yilga ko'payib bormoqda. Ularda yaratilayotgan yangi ish o'rinlarida minglab fuqarolarning bandligi ta'minlangan. Aholiga qulaylik yaratilyapti. Albatta, har qanday subyekt faoliyati davomida amaldagi qoidalarga rioya etishi, tozalik, ozodalik tinchlik va osoyishtalikni saqlashi bo'yicha mas'uliyatni zimmasiga olishi zarur. Shahar markazidagi tungi ko'ngilochar maskanlar, kompyuter xonalarida voyaga yetmaganlarning bor-yo'qligi ko'zdan kechirildi. Tadbirkor bilan muloqot o'tkazildi. Albatta, bunday tadbirlar tadbirkorlik subyektlarining faoliyatiga aralashmagan holda tashkil qilinyapti. Xususiy biznes vakillari ogohlikka chaqirilmoqda. Mazkur inshootning alohida maydonida fuqarolarning sportning 10 dan ortiq turlari bilan shug'ullanishlari, mashg'ulot o'tkazishlari uchun zarur qulayliklar yaratilgan. Bu yerda sportchilardan tashqari sog'lom turmush tarziga amal qilayotgan, bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishga intilayotgan ko'plab kishilarni uchratasiz. Aholi vakillari sportchilar bilan o'tkazilgan uchrashuvda sektor boshliqlari yoshlarni orzu-havaslari, intilishlari bilan qiziqdi. Ularning takliflari qabul qilindi. Qayd etish lozimki, shaharda tashkil qilingan ishchi guruhlari har bir oilaning turmush tarzi bilan tanishmoqda. Ijtimoiy daftarlarga kiritilgan profilaktik ro'yxat hatto turgan fuqarolarning holidan xabar olinyapti. Bu ishga huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan birgalikda nuroniylar, oqila ayollar harakati, yetakchi yoshlar faollik ko'rsatmoqda. Asosiy maqsad esa har bir mahallada, xonadonda obodlikni, osoyishtalikni ta'minlash, bugungi tinch va farovon hayotimizning qadriga yetish, xalqimizning roziligini olishga qaratilgan.